Yo, what's up, nigger? Bola, qizlar, obunachilar, bugungi video juda qiziq bo'ladi. Va men hozir ukamni oldiga kirmoqchiman. Bugun ukamni ko'rasizlar. Qachon ko'rgansizlar? Ukamni. Ko'rganmisizlar? Ko'rgan bo'lsanglar, like bosinglar. Hozir men sizlarga o'ynab beray bitta. Bo'pti, mayli, ukamni oldiga kiramiz hozir. Keyin salom alik qilib olib, ozgina gaplashib olamiz. Ukam! Ukam, eshigingdan kiryapman. Mana ukamni uyi bu hozir. Birinchi etajda yotadi, ikkinchi etajda dam oladi. Ukamni uychasi. Tualet ham yo'q bu yoqda. Ukam! Aka, qo'rqitib yubordingiz-ku. E, Ha, menga udariy ta'sir qilmaydi. Yo'q. Parkur. Parkur, parkur. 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 Ana. Mana parkur. Videoga oling, aka. Parkur qiling. Mana siz qarang, parkur, parkur. Parkur. Salomlashib olmaysanmi obunachilar bilan? Assalomu alaykum, bo'ldi sizlarga hammalarga salom, salomlashish esimdan chiqdi. Men sizlar bilan Umar Pro. Umar Pro. Qarang. Umar Proligimiz isbotlaymi? Yo, isbotlama. Parkur qilaman, qarang. Parkur. Yo! Ana, proligimiz isbotladi. Ko'rdingmi, pro. Pro, pro, pro. 3 blokda sakir, 4 blokda sakrab bera olasan. Eshigimiz tashlab bura. Zo'r gap. Bitta ishi qoldi. Bolalar, bizga rosa qiyin muammo. Bu yerda boshqa odam ham bor. Hozir ukam mana buzib tashladi yana. Mana bu sirli joy. Ukamni sirli joyi. Uxlaydi va ishga kirib. Faqat sizlarga aytyapman sirli joyi. Bu mani uycham. Mana golem, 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 golem. Mana bitta Umar bilan o'tirmayman. Bitta qizni olib kelsam zo'r o'tirib olaman. Zo'r ish bo'ladi. Uyquchi. Nima bizlar qizim bilan yotadigan joyimga kirma tualetga. Tualetga kirma. Na Assalomu alaykum. Hozir tualetni ko'rasizlar, hozir o'tirganimni. Hozir ko'rsataman sizlarga tualetda o'tirishimni. Qaranglar, mana bundoq oldiga yurasizlar, keyin o'tirasizlar. Ana tualet, tualetda o'tiribman man. Nega? Bo'ldi, chiqamiz. Ukamni oldiga ketamiz. Hozir ukam bir ikki. Ukam cho'milyapsanmi? Yo'q, qo'rqitmoqchi edim sizni. Man seni qo'rqitmoqchi edim. Cho'miling. Suv salmadim. Aka, Bu kichkinalik qiladi-yu aka, bizga. to'xtang, mana shu takalla o'taman, videoga oling. Xo'pmi? Xo'p. Videoga oling. Qaranglar, hozir ukam proligini ko'rsatadi. Qarang, siz ham. Bitta. U ana. Ana. Nima eshikni ochiq qoldirasan hammamiz? Emas. O'zingiz eshik Video tugadi deymi? Zerikib ketasizlarmi? Bo'ldi. Hamma zerikayotgan bo'lsa kerak. Shunga like bosib chiqib ketaveringlar. Video qiziq bo'lmaydi. Demayman-u. Mana bizning mol mulkimiz bu. Buni o'ldirish mumkin emas. Buni o'ldirsak bizni yashaolmaymiz. Yo'q. Ha. Ana. Ana, endi nimani yeymiz? Ovqat ham yo'q. Ovqat bor. Ana, uyda tort bor-ku. Ha, mani tortlarim bor edi-yu. Mani aqlim ishlaydi. Tort, tort. Tort, tort, nyam nyam nyam, nyam nyam nyam, yeyilmaydi. Mana. Ovqat. Taxta yeymiz endi. Qara, ozgina mana shu muzika chalaylik. Mana, mana. Mana ko'chada yomg'ir ham yog'ib ketdi. Cho'chqaga nima bor bu yoqda? Bu yoqda bu bor. Ana, pishib qoldi ovqati. Bo'ldi, bo'ldi. Video tugadi. Qiziq bo'lmadi desanglar, layk bosib chiqib ketinglar demayman, chunki video tugadi. Xayr. Xayrlashib qo'y. Xayr, bo'ldi, bo'ldi. Uyim to'g'ri qismda. Bitta mani ko'ringlar oxirgi marta. Nigger. To'xta, to'xta, to'xta. To'xta, rasmga tushadigan joyi lekin. Mana. Telegram kanalga o'tib qo'yinglar. Okalar. Sizlar bilan Bahodir. Real Madrid rasmiy. Mana shu YouTube'dagi videolarimizni skrinshotini ham tashlab yuboramiz sizlarga. Bolalar, Telegram kanalga o'tib qo'ysanglar Aka, men zo'r bo'ladi. Aka, Telegram aka. kanal Aka, to'xta, men sizga sovg'am bor. Kommentda yoki описание da bo'ladi. Like bosinglar. Aka, to'xta, men sizga Bo'ldi. sovg'am bor. Video tugadi. Sizga sovg'am bor. Bo'ldi, Aka, video to'xta. tugadi. Pismiq. Haliyam подписка tashlamadingmi? Haliyam like bosmadingmi? Ha, bilib qoldim sani. Haliyam подписка tashlamabsan. E, bo'pti. Xohlaganing. Video endi aniq tugadi. Xayr.